Ha dostlar, mana shunday intrigali qarama-qarshilik markaziy o'yin aynan mana shu. Chunki barcha o'yinlar mana shu qarama-qarshilikni barcha futbol muxlislari mana shu qarama-qarshilikni tomosha qilyapti. Bunga zarracha bo'lsin shubha yo'q. Nasaf uchun faqat mana shu o'yin finalga teng bo'lsa, Lokomotiv uchun bu yog'iga ortda qoladigan oldinda kutib turgan barcha tur o'yinlari finalga teng do'stlar. Har bir o'yiniga diqqat bilan e'tibor qaratmoqda. Ahrol Rizqullayev bugun ishlaydi mana shu qarama-qarshilikda. Edita Mirabidova VAR nazoratchisi sifatida faoliyat yuritadi va mana shu hakamlarga ham alohida omad tilaymiz. Do'stlik stadionida muxlislar anchayin ko'p yig'ilishgan odatdagidan ko'ra, chunki Lokomotiv ovoz o'yin o'z uy o'yinlarini aynan mana shu o'yingohda o'tkazyapti. Yaxshi bilasiz, Loko stadionida ta'mirlash ishlari boshlanishi kerak. Mabodo agar o'yin natijasidan kelib chiqib, barcha onlayn jadvalni ham e'tiboringizga havola etamiz. Bahsga start berildi do'stlar. Ajdarlar boshlab berishdi uchrashuvni. Birinchi taymda ekraningizning o'ng tarafidagi darvozani aynan Nasaf futbolchilari qo'riqlashadi, chap tomondagi darvozani esa Loko vakillari himoya qilishadi. Xavfli vaziyat, himoyachi ishonchli o'ynadi va Kechin, Valeriy Kechin xatoga yo'l qo'ymoqda. Xavfli vaziyat, zarba! Juda ham muhim epizod, qutqardi hozir Loko himoyachisi. Valeriy Kechin xatoga yo'l qo'ydi. Keyin yechib oldi. Bobur Abduxoliqov tayyor turgandi bo'sh qolgan darvozaga to'pni joylash uchun. Akmal Mazgavoy, Oybek Bozorov. Bozorovdan yaxshi pas. Bobur Abduxoliqov zarba yo'llandi. Xavfli chiqdi mana bu zarba ham. Uzatmaga e'tibor bering, zo'r chiqqandi Oybek Bozorovning mana bu pasi. Ochilayotgan variantlar bor, uzatma amalga oshiriladi, zo'r chiqdi uzatma ham. Xavfli vaziyat, birga bir Muhammad Anas Hasanov. To'p to'xtatishdagi xato. Davom etadi Lokoning hujumi, zarba yo'llandi, xavfli chiqdi mana bu zarba ham. Hujumni rivojlantiradi Nasaf. Oybek Bozorov, Bozorov bir futbolchidan o'tdi, zarba yo'llaydi Bozorov, save! Zo'r ijro, zo'r save. Shundan umidvormiz. Bu esa biroz avvalroq yo'llangan zarba. Oybek Bozorovning standart vaziyatlar ko'p bo'lyapti Nasafda, lekin hozircha naf chiqara olishmayapti. Rogichga u qizilmi? Nima dedi Rogich? Ahrol Rizqullayev qizil kartochka beryapti Ivan Rogichga. Haqorat qildimi? Rogich ham hayron. Ko'raylik. Rogich nima dedi? Nimadir deb haqoratomuz so'z ishlatgan Ivan Rogich qizil kartochka. Ahrol Rizqullayev o'yindan so'ng albatta izoh beradi. Stefan Cholovich chap oyoqda zarba yo'llashi mumkin, yo'llandi ham zarba. Bugun oson kechmayapti. Cholovich chiroyli kombinatsiya, xavfli vaziyat, zarba aniq. Zarba aniq chiqdi. Ofsayd yo'q edi. Mabodo gol kiritilgan edi, hech qanday o'yindan tashqari holat yo'q edi. Cholovich, Akmal Mazgavoy va Abduxoliqov to'p yetkazilyapti. Sanjar Tursunovning o'zi ham jarima maydonchasiga kirdi. Ichkariga pas, zarba yo'llandi, noaniq. O'ynashdi Cholovich, Stefan ichkariga uzatma, zarba yo'llandi, xavfli chiqdi mana bu zarba ham. Tanaffus ko'proq Lokomotivga kerakdek menimcha, boyagi kadr ham ko'rsatdi. Birinchi bo'lim yakunlanmoqda do'stlar. Qiziqarli bo'lim guvohiga aylandik. Maydonni tark etyapti va Zafar Murod Abdurahmatov uning o'rniga o'yinga qo'shilmoqda. Ivan Rogich birinchi taymda
maydonni tark etdi qizil kartochka sabab. Ahrol Rizqullayev Jurjo bosh hakam unga qizil kartochka ko'rsatdi. Bor tarkib bilan harakat qilishga qaror qildi. Mazgavoy zarba yo'llamoqda. Rikoshet xavfli chiqdi mana bu zarba. Jarima maydonchasiga to'p yetkazib berildi. Xavfli vaziyat. Zarba yo'llanmoqda. Yaqin masofadan noaniq. Bobur Abduxoliqov noaniq zarbalarni Abduxoliqov ijrosida. Baribir hayajon, hayajon bor. Bosim kuchli. Lekin himoyada tartibli o'ynayapti. Mana bu epizod bundan mustasno. Darvozabon o'z vaqtida to'pga chiqib keldi. Takmal Mazgavoy davom etadi hujum. Zafar Murod Abdurahmatov ichkariga pas. Zarba yo'llandi. Darvozabon ketma-ket hujumlar. Oybek Bozorov ichkariga uzatma. Xavfli vaziyat. Zarba! Gol! Wow! Ketma-ket hujumlar. Ketma-ket oxir-oqibat naf bermoqda. Hop! A'lo darajadagi ijro. A'lo darajadagi ijro bu safar. Abdumavlon Abdujalilov ham qaytara olmadi. Abdujalilov tashlandi, yo'nalishni yopishga harakat qildi, lekin kech edi, ijro zo'r. Finallarni bezaydigan zarba. Finallarni istalgan finallarni bezaydigan zarba. Hech markazda variant bor. Xavfli vaziyat, zarba yo'llandi. Wow! Super save! Abdumavlon Abdujalilov. Wow! Qanday qutqardi hozir. Stefan Cholovich uni yiqitishga harakat qilib ko'rdi Abubakir Rizo Turdaliyev, lekin mana bu sev. 88-daqiqa ichkariga uzatma. Zarba yo'llandi. Darvozabon to'pni egallab olyapti. Abdumavlon Abdujalilov. Kechin zarbaga aylanib ketdi bu. Ne'matov urib yuboryapti to'pni, lekin to'laligicha xavf bartaraf etilgani yo'q. Davom etadi hujum. Yana Valeriy Kechin jarima maydonchasi ichiga cross. İkinci qavatda to'p uchun kurash. Zarba yo'llandi. To'laligicha aniq borgani yo'q zarba. Sanjar Tursunov mana bu zarba esa uni nimalarni hissetayotganligini tasavvur qilish qiyin emas. Ne'matov to'pni urib yubordi va yon chiziqdan Nasaf futbolchilari to'pni o'yinga kiritishadi. Qo'pollik ishlatilibdi. Qo'pollik ishlatilganligi ma'lum bo'lyapti. Superliga mana shu mavsumining eng yaxshi futbolchisi bo'lishga asosiy da'vogar futbolchi to'pni o'yinga kiritdi va final hushtagi chalinmoqda do'stlar. Ahrol Rizqullayev uchrashuvni yakunlab beryapti. Nasaf 2024-yil uzoq kutilgan chempionlikni nishonlamoqda. 2024-yil 1 noyabr sanasi Nasaf chempion bo'lgan kun sifatida Nasaf tarixiga oltin harflar bilan bitilmoqda. Muxlislar maydonga yugurib chiqishyapti. Ha, bayram bugun Qashqadaryoda bayram. Bugun Nasaf jamoalari mana shunday nishonlashadi. Oldindan tayyorgarlik ko'rishganda mana shunday bayramga do'stlar. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz chin yurakdan Nasaf muxlislarini uzoq kutilgan mana shu chempionlik bilan. Va albatta do'stlar, albatta Lokomotivga alohida minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Mana bunday dramatik uchrashuvda borini berganligi uchun, bir kishi kam bo'lib qolgan bo'lsa-da, oxirigacha kurashganligi uchun, oxirigacha jang qila olganligi uchun. Zo'r o'yin, zo'r o'yin. Bayram uzoq davom etadi, uzoq davom etadi bu bayram. Hali ko'ramiz, ijtimoiy tarmoqlarda aylanadi, Qashqadaryo ko'chalarida bu bayramning aksini ko'ramiz. Video roliklarda ko'ramiz do'stlar. Mana shu katta uchrashuvda tarixning bir qismi bo'la olganligi uchun Sport teleradio kanali xodimlari ham zo'r ishlashdi. Rejissyorlik guruhi ham a'lo darajada ish olib borishdi, ularga ham minnatdorchilik bildiramiz. Do'stlar, biz shu pallada siz bilan xayrlashamiz. Nasaf O'zbekiston chempioni, amaldagi chempion. Bu yog'iga bayram davom etadi va men reportajga yakun yasayman. Efirda bizga ajratilgan vaqt o'z poyoniga yaqinlashib bormoqda. Sharhlovchingiz Abdurashid Odilov.